İsmiyeli futbolumuzuz. Yaşı taktik yaratıramız. Sürmasına, tarafından sonra yönlendiramız. Evet, Braslar Komiksi taraflara boyunca, kapıda kurucu, akbarat verin. Atamayın, bu hayatı bunu böyleyken, mutlattarı yazdırıyız. Siz boyunca. Siz aileli misiniz? Şahsın boyu sağladı, onun boyu. Ben şahsın boyu, mesela sorun ekledim. Ya iş kalanları boyunca. Kulmadlı sor. Kulları şahsı anıklayan vakti, kula gafırgan halatı boyunca, ben de gençelik derler payda oldu. Şunu her sekiz özlerde anıklık kirti olmak için. O şahın için ruhsat verseniz, savallığı cevap verseniz. Şahsa Kaç oğutken siz? Yakşı, siz genç beden kozgatılıyken cinayet işi var mı hazırda? Yok. İkinci farzandingizga guvohnoma tayyorlash holati bo'yicha prokuratura tomonidan hozirgi kunda surishtiruv ishlari boriladi, ichki ishlar tomonidan. Otkaz qilingan. Nima uchun material bo'lgan shu yerda? U ishni bu ishga aloqasi yo'q. Siz ko'rgazmangizdan kelib chiqqan holat. Yo'q, ko'rgazmadan bu narsalar yo'q. Yaxshi, hozirgi kunda nima lozimda ishlayapsiz? Hozirda tekshirish o'tkazilyapti, bu holat bo'yicha tekshirish blogerlar tomonidan chiqargan bo'lsa, shu blogerlarga nisbatan jinoyat ochilgan. Ular javob beradi o qismi uchun. Xo'p, hozir kunda siz qayerda nima lozim ishlayapsiz? Hozir siz. Endi iltimos, surmasizda bergan ko'rgazmangiz bo'yicha aniqlik kiritib o'tsak. Dadam tomonidan masjid madrasa qurilgan dedingiz. O'shani ism qaysi nomi bilan atalishini aytsangiz. Dadam tomonidan o'g'arda pul yetkazgan. Qaysi masjidga, qaysi madrasaga? 75-ci ildə qatdıq pul qazgan. Bu işlərin yan bunla alaqası yox. Şimdi süt məsələ bir gün qurgazməyizdən kirib çıxan xalar tanıqlı kirtə yapmış. Şəkərdən qıdarda, qatdıq qıdarda qaysıma çıxan? Ehsan qıgan. Ehsan qıgan 28-ci ildə. Bir oda maşıq qov. Bu bizə kiçikə yoş qıganmız. Onda mən esmə almayım. Lekin o qazgan.
Osha masjid qurilayotganda katta mablag' ajratilganligi, bizlar unda 3-4 yosh bo'lganmiz. Bizlar osha otamizni, onamizni suhbatlarida, osha do'stlarni, birodarlarni kelganda o'shanda suhbatlarda biz eshitganmiz. Tartib beraylik, orqada yo'qlar. İhsan juda yaxshi narsa. Biz o'shanda ihson qilib kelgan insonlarmiz. Yaxshi narsaga pullar ajratganmiz. Mana shunday bo'lgan, ana bunday bo'lgan degan gaplarni eshitib kelganmiz. U doimiy ravishda qadam kelgan, hokim vafot etgunga qadar ham doimiy ravishda masjidlarga ihson qilgan. Yaxshi tushundim. Gap aylab turmasdan. Odam ihson to'g'risi siz ko'rsatib beryapsizmi? Sud tartib beraytiring. Siz gapiryapsiz, sud majlis o'tkazishga xalaqit qilyapsiz. Biz sudni boshida to'g'ridan-to'g'ri efir taqlaganmiz. Hurmatli blogerlar, jurnalistlar, yana diqqatlaringizga javobgarlik masalasi kelib chiqishi mumkin. To'g'ridan-to'g'ri efir sud majlisi boshlanishida taqlangan. Shu holatlarga e'tibor beringizlar. Otabek Sattoriy, sizni ham sudlar sifatida boshida so'rab huquq hamda majburiyatlaringizni tushuntirganmiz. Sud majlisi tartibiga garchi sudlanuvchi bo'lsangiz ham tartibga bo'ysunishingiz kerak. Hozir jabrlanuvchi bilan himoyachi savol javob qilyapsiz, kimlargadir yo telefonga nimadir gapiryapsiz. Tartibga bo'ysunishingizga majbursiz. Tushunarli, jinoyat kodeksi talablari bo'yicha. Marhamat. Navbat savollaringiz bormi? Bor. Menga aniq aytsinlar, mana ommaviy axborot vositasi orqali ham sud majlisida ham aniq ko'rgazma berib o'tdilar. Dadalari davlat o'sha paytda KGBda ishlab turib, masjid madrasa qurdirgan ekan. O'shani aniq nomini aytib o'tsinlar. KGBda ishlagan davrida madrasaga demadim. Otam huquqni muhofaza qiluvchi organlarda ishlagan. Qaysi tizimda ishlagan? Endi u davrlar, ister davrlarda o KGBda 2-3 odam ishlardilar, xodim ishlardilar. Hozirgi vaqtdagidek emas. Yaxshi. Bu vaqtda biz yosh bo'lganmiz. Bu gaplar bo'yicha hurmatli sud, yaxshi vaqt aniqlab kelib turibdi. 70-yillar, 80-yillar davrida bo'lgan bu holat. Bularni sudda bergan ko'rgazmalari hammasi yolg'onlik to'g'risida spravkamiz bor, tegishli davlat organidan. Otalari hech qanaqa KGBda ishlamaganligi, yaxshi sud qayerda ishlaganligi, madrasa qurilmaganligi. Ish yuzasidan hozir kunda siz onkologiya, viloyat onkologiyada yurist bo'lib ishlayapsizmi yo'qmi? Shunga aniqlik kiritsak. Yo'q. Bu tuhmat. Yolg'on. Savolni bo'lsa-da. Bir vaqtdan sudda hurmatli raisiga yetuvchi qatnashmaganman. Shu uchun bitta savollarga men ham tushuncha aniqlik olsam. Savollaringiz bo'lsa, ish holatlari bo'yicha bitta savollar bo'lsa, marhamat. Men ish bo'yicha-da. Mana shu ayollarni ajratish masalasi yuzasidan siz shu 2,5 million 2 kilo pistan so'raganligingizni tasdiqlaysizmi? Men endi shuni videosini ham ko'rdim-da, singlim. Siz nom yo'qligingiz ochiq ko'rinib turibdi. Lekin tergov jarayonida bergan ko'rsatmalaringizda tan olmagansiz. Qarab ko'ryapsizmi? Shu narsa. Shu mas so'ro bo'lyapti. Xo'p, hozir siz nima deysiz? U asl zaps 24 martda er xotin mening oldimga kirganda zaps degan. Asl holat, asl zaps o'zi gapirilgan so'zlar o'sha. O holatdan keyin bu davlat xizmatlarimizga ma'lum ishdan bo'shatish maqsad bo'lgan, bo'shata olmagan. Keyin buni ayolni o'tirgizib, davlat xizmat agentligidan 2-8 yigitlar Denovtuman davlat xizmat markaziga borib, o'sha ayolni, erini davlat xizmat markaziga olib kelib, stolda o'tirgizib, kamerada gapirtirib, 2 million o'sha yozib o'qitib, 2,5 million pul 2 kilo pista so'radi degan ishonchli chiqish uchun o'sha prokuraturaga bersa jinoiy ish ochishligi maqsadida shu narsani qilingan. Lekin asli yozuv o'sha birinchi mani oldinga olib kirgan er xotin kirganda xotini zaps degan holat bo'ladi. Men o'sha gapingizni isboti uchun men sudyaga o'tgan safargi ko'rgazmamdan keyin ijtimoiy tarmoqlarga Shokir Musayev keyin yana bu yerda Bekruz Nematovlar ijtimoiy tarmoqlarga yana meni obro'yusizlantiradigan shunaqa bir shanimni yerga qo'yadigan yana
komentariyalarda ham bütün viloyat hokimi hokimini tortib, hokim boshqa hokimlargacha meni o'sha uyatsiz so'zlar bilan yuradi. Bunaqasi, bunaqasi jabrlanuvchi qilib yollagan meni, qo'lda pul bergan degan har xil juda haqorat, juda tuhmat so'zlarni yozganligi uchun men sizga shuni taqdim etaman. Lekin boyagi savolingiz bo'yicha ham prokuratura ikki marta tekshirish o'tkazgan. Iyul oyida yigirmanchi uyinda prokuraturaga o'sha arzalar, o'sha Vahidovaning arzalari bo'yicha tekshirish prokuraturaga jo'natilgan. Holat bo'yicha jinoiy ish ochilgani tekshirib tergov harakatlari olib borilgandan keyin jinoiy alomatlari, ma'lumotlari, alomatlari yo'q deb rad qilingan. Ikkinchi marta birinchi instansiyada men ishga tiklandim-da. Ikkinchi instansiyada ular apellyatsiya berdi. Apellyatsiya berdi, prokuratura protest berdi. Keyin Otabek Sattoriy sudi tomonidan birdaniga ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib, haqorat, mana shunday tuhmat so'zlarni bilmasdan turib, uni aniqlik kiritmasdan turib ijtimoiy tarmoqlarga chiqish qildi-da. Sudga bosim o'tkazdi. Sudda kirib o'tirdi o'sha davlat xizmat agentligi xodimlari bilan birgalikda. Men o'sha holatlarga baho bersa bo'ladi. 17 oktyabrda prokuratura qaytadan tergovga jo'natdi. Qaytadan tergov harakatlari olib boriladi. 20 oktyabrda sud ko'rildi-da. Mana 17 oktyabrda jinoiy ish qo'zg'atish uchun sudga jo'natilgan degan sabablarni fosh qilib, sudan ikkinchi instansiya fuqarolik sudi bekor qilib tashladi. Mana men o'sha holatlarga eng asosiy mana bu yerda otamning qay darajada kimga biz bo'lakli vaqtimizda qilingan holatlarga u bu yerda hech qanaqa vaj emas, u bu yerda eng asosiy ish turibdi bitta. Men o'sha holatlarni isbotlovchi hujjatlarimni men sizga ikkinchi marta ham tergovda ham rad qilib tashlangan holatlari ikkinchi 11-12 noyabrda rad qilib tashlagan. Mana o'sha holat men arzalarimni siz meni savolimga konkretni javob bermadingiz. Men sizdan so'radim. Faqatgina 2,5 million, 2 kg chistani siz o'sha erkak bilan ayolga ajralish masalasi bo'yicha kelganga so'raganmisiz? Yo'q. Lekin men sizga aytayapman, videongizni ko'rdim, o'zingizni sizni yuzingiz, sizni tuzilishingiz. Boshqa kishi emas o'rda, siz chiroyli qilib kelishtirib gapiryapsiz. Nimaga endi tan olmayapsiz shuni? Qayerda tikka turib men 2,5 million o'tirgan stolingizga o'tirdingiz, keyin o'rningizdan turdingiz, men hammasini ko'rdim videosini. Yo'q, yo'q. Faqat yo'q deydigan bo'lsangiz, men uni sudga taqdim qilaman, anov qilib. Kasetada. Mayli, e'tirosim bo'lmaydi. Hurmatli sud e'tirozlarimni hozir Norboyevani o'sha 2 opsta yoki 2,5 million pul haqida ketmayapti. Bu ishga taalluqli joyi yo'q. Yana o'zi aytib o'tyaptiki, prokuraturada 83 bo'lgan deb. Bu degan jinoyat alomati bo'lmagan deb aytyapti. Bir marta emas, ikki marta. Ruxsat bersangiz, hurmatli sud, mana hamkasbimiz tomonidan bizlar tomonimizdan berilayotgan, ya'ni Otabek Sattoriyni himoya qilish maqsadida maqsadli o'zimizni taktikamiz bo'yicha berilayotgan savollarga hammasiga e'tiroz bildiriladi. Agarda haqiqatda shu holat bo'lmagan bo'lsa, nimaga Otabek Sattoriyga 139, 140 bu holatda 130 bo'yicha ayb e'lon qilingan? Shu holat haqiqatda aniqlik kiritaylik. Bizga bir xalaq berishmasa, bu yo'q, bu yerda. Yaxshi, prokurorning videoni bir ko'rsinlar, videoda hamma narsa yo'q. Ma'lumot so'kmaganman hech kimga. Yaxshi, Otabek Sattoriy tartib beroq qiling, himoyachi savol beryapti. Tartib beroq. Prokuror o'rnatib, planshet qo'ydirib ko'rsinlar, ma'lumot so'kmaganman. Men o'sha yerga vaqtida bergan ko'rgazmamni hozir ham tasdiqlayman. O'tgan safar sudda bergan ko'rgazmamni ham tasdiqlayman. Mana men diskimda o'sha vaqtida vasodatni yer bilan birga kirganda men birinchi zaps qilib olganda men 2,5 million pul yopishdi demaganman. Ular menga aytgan o'sha joyini ishlamay tarmoqqa noto'g'ri ularni o'zlarini foydasiga bo'lgan joyga bilmachilni eshitsangiz o'zlarini foydasi bo'lgan joyini men aytganman so'zimni oxirida sizga pistopni beraman bozor qilib beraman degandan keyin manga
Ben etkiyemem, sözümü ahırdı. Ha, biz ama kılaydan işimiz yok da. Kitap gibi çatıda oturamız olmasam. Degen gapı etkiyemem, halas. Ben ondaki bazarlı, ondaki degen gapım yok. Eğer klimatını işitseniz. Ha, kılaydan işimizde yok da degen sözlerdi. Hatta şekilde kitap gibi bir degen sözler. Şunu da çıkarak koydum. Mayla. Mayla. Mayla bir de Vakidiran'ın yerini zapsı tuttu. Ben işe tıklayanlarımdan ki, ben boğazım işe, bir yeri bilen yerleştim de, ben onu zapsı tuttum. Ben senden 2 kilo istedim mi? Yok ki 2-2 yarım milyon pul soradın mı? Diyen sözleri cevabı, ben sizi bunu tanım kılamam. Ne bu, siz montaj kliniğimi kılamakam, biz kıyken bilen bu kanak kılın gayrı kılamak. Ha? Hala o ekspertli klasası var mı? Ekspertli klasası var mı? Şimdi montaj kılamakalı bir hakkıda. Olsun, baka bir adım, korkuşlar. Lazım tabii ekspertize bir ara, lazım tabii bir ara. Bu kuşuna bakışın. Merhaba, bu kuşun çağırışı. Söz verirseniz. Mənə hazırki gündə DNA Tuman Prokuraturası tam arada sizlə kiçikinə fərzədiyizi tuğulgəlik haqqıda qüvaqnamanı soxtalaşdırgəlik xalatiyiz yüzəsindən İçki işlər tamamından qabıl qılınan qarar bekar qılınıb qaytda tergivaldı sürüşdürüb yuvarılgən ekan. Bu xalat yüzəsindən nə deyə alasız? Bundan mənim xəbərim yox. Bundan sizə xəbəriniz yox. Yaxşı, zapisdagi ijtimoiy tarmoqda chiqarilgan holat bo'yicha rad qilib tashlangan, meni shaxsimga oid, farzandimga oid, boshqa qilish kerak bo'lmagan, uni o'zimizni nizomlarda ham ko'rsatilgan, yangi qonunlarda ham ko'rsatilgan, oshkor qilishga men to'liq ruxsat bermaganimga qadar hech kimda oshkor qilishga haqqi yo'q. Sizga qo'shimcha savolingiz kerak? O'sha zapis Otabek Sattori qo'ygan zapisdagi ovozlar o'zingizkimi, sizga tegishlimi? O zapis men sizga aytayapman, 24 martda. Xo'p, qachon qilingan bo'lsa sizga? 24 martda olib kirilgan zapis. O'shani bilmayman, eshitdim. Butta hamma narsa aniq tushib yozilgan. Lekin keyin Vohidov Sadatni o'tirtirib gapirilgani o'rga olgan. Ovoz sizniki, to'g'rimi? O'sha 24da yozib olingan zapis o'zimda. Sizniki, yaxshi. O'sha davrda, ya'ni to'g'ri xolosa berib bo'lmaydi, bir marta emas, ikki marta. 2020-yil mart oyida siz rahbarlik qilgan o'sha fuqarolik holatlar dalolatnomasini yozish bo'limi tomonidan er xotin roziligi bilan nikoh bekor qilinadigan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasining davlat boji to'g'risidagi qonunga asosan qancha davlat boji to'lashi kerak edi? Agar o'sha yerda bizning nizomimizda hokimiyatdan javobni ko'tarib o'tmoqchi edim. Şunu savol bo'lishligini men bilardim. Buni yoddan bilasizmi? Ha, endi hozir yoddan bilaman. Sizni bir kishiga yoki bir o'sha er-xotinni nikohini bekor qilayotgan vaqtda yoki bittasi er-xotindan bittasini yoki ikkalasini ham davlat boji o'ntirishi mumkin degan o'yda ko'rsatib qo'ydi. Agar rahbar zaks mudirasi lozim topsa, faqat turmush o'rtog'iga davlat boji qilishi mumkin. Agar lozim topsa, 2 million davlat boji undirishi mumkin. Anchaga 1 million to'lov qilasan deganman. 1 millionni o'shanda nazarda tutganman. Nisha 1 million emasda, 15%. 15% siz shoshmaytiring endi. 15% u GERP yig'imi. GERP ikkita guvohnoma 15%, 15%. Keyin 150%, 150%, 150%. Lekin uning pulli xizmatlari o'sha 1 millionga 20 ming, 40 ming makam 1 million bo'ladi. Xo'p, sizga savol. Mana Senat tomonidan 2019-yil 14-dekabrda ma'qullangan O'zbekiston Respublikasining davlat boji to'g'risidagi qonun bor. Ushbu qonunga ko'ra nikohni bekor qilish er xotinlarning biridan yoki ikkalasidan Xo'p. Davlat boji undirilishi mumkin. Davlat boji undirilishi mumkin, lekin stavkasi aniq tinib belgilab qo'yilgan. Bazaviy hisoblash miqdorini 1.5 baravari, ya'ni o'sha davrda mart oyida bazaviy hisoblash miqdori 223 ming so'mni tashkil qilgan. Yo, 150 mingdan bo'ladi. 223 ming emas. 150% o 334 ming bo'ladi.
Bu kanunu ben kabul kılmayacağım. Ben bunu senat kabul kılacağım. Ben malumatı çap geldim halas. Ben kanun kabul kılıyorum. Ya ki icatkar anasım. Ben bitti yazıp koyuptu. Bazı bir hesaplaş muhtarını bir yarım beraber. Yani halası yer tuğlasın, halası hatun tuğlasın, halası yeri hatun kilişip durup boşa bir yarım beraber tuğlasın. Bu da yani 223 milyon yarımını koysak. 300-400 milyon bu benim. 150% davlat vojib bo'ladi. Uni o'zimiz hukumat normativ hujjatlarimizda aniq keltirilgan. Shuning uchun 150% 334 ming bo'ladi. Ikkinchi 30 aytganingizda 15% yer yig'imi, ikkinchi turli xizmatlari, agar ikkalasini ham davlat vojib qilsa, o'sha 1 million bo'ladi. Bize o şeyin hepsini devlet hizmetleri agentliğe bağırıp kısa kitap kıldırıp gördük. Hatta 500 misim gibi varmaz. Siz ne kadar sosyalar 1 milyon fakat yapıyorsunuz? Ben sizden deyip ben 2 milyon yapacağım. Bu yılda kanunda her bir testten, her bir testten alakalı demek. Ya ki yerden, ya ki hatından, iki kelesinden bu yan tadırdan boşa bir yarım beraber. Ya ki bittesini, ya ki iki kelesinden daha baş onduruştuk. İki kelesinden değilken cahı yok, bereket atıp görmene falan. Mayli, bizim normativ hujjatlarimizda bor, biz o'sha shuna asosan protsessni o'tkazamiz. Xo'p, mayli, bu holat sud o'zi munosabat bildiradi, siz bu holat yuzasidan harakatlaringizga. Keyin, demak, sizning fikringiz bo'yicha o'sha har birtasi 1.5 baravardan to'laganligi uchun 1 million so'm pul so'ragansiz, to'g'rimi? So'ramaganman, to'lovni amalga oshirasiz deganman. Menga pul berasan degan gap so'zlar yo'q u yerda. Yaxshilab o'sha zapisni yaxshilab eshiting. Başta manoga alıp gitmeyin, başta manoga tatlantamayın da doğru iş görseyiz, bu şekilde gafler doğru. Hani manoda ayıklı yani. Sadım kılamız. Sadım kılamız, o bu cetle hemmesi var. Arkamat sağolun. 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 Arkamat sağolun. Norbay var, bu şey zaps ne için çiğil oga? Peki mi İgırman çiğil, İgırman 24-cü mərtə bugün. Bu uşaq halat bu içi prokuratura qandı, xulasa qabul qılın. Bu halatlarda hamazı davlat xizmat agentliyi tağım qılın gəlikən. Bu uşaq bütün zapslarına, mən şundan adımı kırptır, yazganlar mıyam ki, özləri uyuşturub, uşaq... Qısta cavab verin prokuratura qandı. Rad edəgən. Rad edəgən. Demək 83-cü modda bunlar. Rad edəgən. Keyin siz fuqarolik ishlari bo'yicha Termiz tumanlar aro sudiga ishga tiklash bo'yicha nechinchi yil murojaat qilgansiz? 2020-yil 23 sentyabrda ishga tiklash to'g'risida men ta'lim qildim. Prokuraturani o'sha 23 qilish qarorini qo'shganmisiz? Albatta, qo'shganmiz. Qo'shganmiz. Keyin siz birinchi bosh fuqarolik ishlari bo'yicha Termiz tumanlar aro sudining birinchi bosqichi ishga tiklagan Tiklash haqida qaror chiqargan, to'g'rimi? O'sha qarordan keyin Otabek Sattoriy ijtimoiy tarmoqlarga qo'ydimi? Sizni tiklaganimdan keyin ungacha istam turdiyev degan blogdan chiqargan. Undan keyin ikkinchi instansiyada ish ko'rilishdan oldin 20-oktyabrga tayinlandi. O'sha 10-oktyabrdan 20-oktyabrgacha ketma-ket ijtimoiy tarmoqqa chiqish qildi. Chunki sudyalar ijtimoiy tarmoqlarni o'zgartirish uchun xuddi mana shunday ijtimoiy tarmoqlarda fikrni o'zgartirish, boshqacha talqin qildirish, pora so'ragan, unday so'ragan xodim degan mazmunda fikrni chalg'itish maqsadida bosim o'tkazib İkinci instansiyada qaror qilib turdi. O'shani so'ramoqchi edim. Mana Otabek Sattoriy birinchi bosh sud tiklagandan keyin sizni nima qilib haqorat qildimi yoki sizga tuhmat qildimi shuni aytingda. Ijtimoiy tarmoqqa nima deb sarlavha qo'ydi? Nima deb gapirdi shular aytingda. Ijtimoiy tarmoqqa men o'tgan safar ko'rganlarimda ham hammasi aytib kelyapman. 2 kilo pistada 2.5 million pul dedi. Tuhmat qildi deb yozgan. Men uni Vaholanki prokuratura u haqida xulosa qabul qilgan bo'lsa-da, demak shunday deb chiqardi deyapsiz. Agar men haqiqatdan o'sha holatlarni men qilgan bo'lganimda, shu jinoyatni sodir etganimda, prokuratura jinoiy ish ochib, menga o'zining huquqiy bahosini bergan bo'lar edi. Boshqa savolim bor. Ruxsat bersangiz, hurmatli sud, shu holat yuzasidan oldin bir qisqacha tushunchani aytib o'tsam-da, sudga ma'lumot uchun, keyin savol-javoblar davom qildirsak. Mana o'tgan sudimizda hurmatli prokurorimiz ham Otabek Sattoriyga savol berdilar. O'sha paytda Narbayevaga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi prokuratura bo'lgandan xabaringiz bormi degan savol berdilar. Bular hayajonda o'tirib, toza aniq
bergan javobini bilmayman. Endi Otabek Sattori ijtimoiy tarmoqlarda chiqish qilganidan keyin undan keyin o'zi achkini taqib holat bo'yicha viloyat prokuroriga alohida minnatdorchilik bildirgan. Minnatdorchilik bildirishdan maqsad nima? Narboyevga nisbatan tushgan haligi jinoyat ishini prekrashenya qilish tugatish haqidagi qaror viloyat prokuraturasi tomonidan nazorat tartibida o'rganib chiqilib, bekor qilinib qayta prokuraturaga yuborilganlik holatidan, ya'ni adolat qaror topganligi yuzasidan Otabek Sattori o'zi ijtimoiy tarmoq orqali viloyat prokuroriga minnatdorchilik bildirib zafs qilgan. Endi hozirgi kunda o'sha zafs orqali jinoyat ishiga qaraydigan bo'lsa, go'yoki shu zafs orqali bu tuhmat qilyapti go'yoki. Nima emish jinoyat ishi prokuratura qilinganligini bilib turib tuhmat qildi. U zafs mana muzokarada sizning ruxsatingiz bilan qo'yib beramiz. Bu yerda faqat minnatdorchilik viloyat prokuroriga. Narboyevani shaxsi to'g'risida yoki bularni qilayotgan xatti-harakatiga daje o'zini shaxsiy munosabati ham yo'q yerda. Faqat minnatdorchilik bildirilgan yerda. Endi keyingi savol, ruxsat bersangiz savol bering. Xo'p, mana siz 1 million so'm pul so'ragan ekansiz, ya'ni davlat boji deyapsiz buni, to'g'rimi? O'sha er xotin ajrashdimi? Kim berdi ularga ajrashganlik haqidagi nimani? Nikoh bekor qilinganlik haqidagi guvohnomani kim berdi? O'zim berdim. Nima uchun bo'lmasa ular qo'lidagi nikoh bekor qilinganlik to'g'risidagi ma'lumotnoma Davlat xizmatlar agentligini pechati bilan berilgan. Siz FHDYoni boshlig'i bo'lsangiz? Yo'q, FHDYoni pechati. Davlat xizmatlari pechati turolmaydi, haqqi ham yo'q. Davlat xizmatlar agentligi tomonidan berilgan nikoh bekor qilinganlik to'g'risidagi ma'lumotnoma turibdi. Davlat xizmat agentligi tumanning nikoh bekor qilinganligi to'g'risida ajrim qog'oziga davlat xizmat agentligi pechat urmaydi. Fuqaroning o'zi uradi. O'zini pechat. Bu yerda bekor qilinganlik haqida sudda ajrimi yo'q. Ajrim bilan siz bu yerdagi er-xotinni o'zaro roziligi orqali nikoh bekor qilinganlik holatini aralashtirmang. Bu yerda faqat bu yerda er-xotin o'zaro kelishuvga asosan er-xotin kelyapti, bizlar nikohimizni bekor qilib bering deyapti. Mayli, ana davlat boji boshqa holatda yuzasidan o'zingizning fikringizni bildirdingiz, bu to'g'risida bizda kerakli dalillar bor, sudga taqdim qilamiz. Endi meni qiziqtirayotgan savol. Bulari ya'ni er-xotinning nikohi bekor qilinganlik to'g'risidagi ma'lumotnoma FHDYo bo'limi tomonidan berilganmi yoki Davlat xizmatlar agentligi tomonidan berilganmi? Shu savolga javob bersangiz bo'ldi. Mana sizga boshqa savol. Uni nikohga bekor qilinganligi to'g'risida ajrimini er-xotinga kelasiz. O'zim yozib tayyorlaganman. Men uni ular kelish kerak edi. Mahalladan taraflarni yarashtirish xulosasini olib kelganda men ularga berib olgan bo'lar edim. Ular kelardi, to'lovlarni men tayyorlab qo'yganman, men berib yuborardim. Ular kelib o'sha mahalladan xulosa taraflarning oilaviy sharoiti o'rganilmagan holati to'g'risida menga xulosa olib kelganda edi. Men uni bemalol ajratib qilib, buni tayyorlab ham berar edim. Taraflarga savollar bormi? Menda bitta qo'shimcha bo'ldi. Rahmat. Hurmat himoyachimiz aytdi, o'tgan safar prokurorning savoliga hayajonda javob berdi degan ma'noda gapirdim. Endi sal qarang, men o'tgan safar Otabekaga savol berdimda, Otabeka siz jinoyat ishi qo'zg'atishda rad qilish haqida qaror bo'lib turgan internetga Abdumo'min akam nomiga murojaat qildingizmi desam, ha, nima Alisher Bo'g'ov menga aytdi, jinoyat ishi qo'zg'atishda rad qilingan dedi. Aniq tiniq hamma kamerada turibdi. Keyin viloyat prokurorining nomiga bildirilgan tashakkurnomada zaps aytganman, Abdumo'min akam nomiga bildirilgan murojaatda aytyapman. O'sha yerda ham aytyapti. Hozir tushunmayman. O'sha yerda ham aytyapti. Abdumo'min aka, bilmadim nimagadir prokuratura jinoyat ishi qo'zg'atish, jinoyat ishini tugatdi. Nima sabab bilmadim dedi. Uni qo'yib beramiz uni. U nomi yo'q. U tashakkurnoma, u tashakkurnoma zaps emas. U hashamga video zapsda ham bo'ldi, lekin o'zlari ham aniq tini javob berdi. Uni ko'rsatdi, hayajon bilan deb ketmang, iltimos. Xo'p, uyat bor. Tashakkur, tashakkur. Men ham bor. Ikkinchi instansiyada birinchi instansiya qarorini bekor qilib tashlaganligi uchun biz YouTube chiqdi degan maqsadda bu qasab chalib o'zicha shunaqa chiqish qilgan. Lekin u mening menga tuhmat qilgan holati bo'yicha, haqoratlangan holatlari bo'yicha 10-oktyabrdan 20-oktyabrgacha ishga tiklamaslik maqsadida butun sudyalarni, xalqni chalg'itish maqsadida u yerga chiqish qilingan, chiqib olib, Abdumo'min akaga chiqish qilingan. Sizlar nima qilyapsizlar, qanaqa xodimni ishga olasizlar, qoraxo'r deb
sudya kim? Birinchi instansiya ishga tutilgan sudyaga sen qora qursan, sen qora olgansan shuncha ishga tutilib berding degan keyin yana shu kimlardir murojaatlarida ushbu xullas mana shu so'zlarni takrorlay aytavergan. Buni bitta o'zi emas, buni guruhlari ham bor atrofida. Hozir bu kishilarga bu beta ma'lumot berayotgan ma'lumotlarni shu noto'g'ri berayotgan shu guruhlari, guruhdoshlari, mayli u to'g'risida huquqni o'zi qiluvchi organlar o'zi tekshiryapti, baho beradi. Raisa ketuvchi shu savollarga bitta savol beray. Qarang-da, siz Satoriyni qachondan beri tanisiz? Men uni tanimayman. U meni ishimdan taniqqa chiqargandan keyin bildim men. Bu kim ekan o'zi? Men uni shaxsiy adovatim ham yo'q. Men uni tanimayman. Uni menga qiziquvchan bo'lgan, meni ishdan bo'shatishga moyilligi bo'lgan insonlar buni topib aytdi. Shu gapimizga yana bir qo'shimcha qilib ketaman. Kecha o'tgan safar sudda Otabek Satoriy shunday gapirdi. Nima bizning cho'ntagimizdagi pul bilan qiziqasizlar? Nega bizning ustimizdagi kiyimni qancha pulga olganimiz bilan qiziqasizlar? Bizlarga buni xalq berdi. Sizga bu xalqdan nimaga kimdir bir oddiy ikkita shaxs bir-biri bilan dushman bo'lib qolsa-yu, "Men senga 1 million, mana senga 2 million, shuni sharmanda qilib ber, obro'sizlantirib, men xalqning o'rtasida sharmanda qil" desa, u chiqarib yurish kerakmi? Beryapti deb. Mana o'z ostig'i bilan barcha harakatlarini tasdiqlab qo'yib berib o'tirdi, deydi yo'qda. Sinim, siz meni savolimga javob beryapsizmi? Men javob siz ko'rsatib beryapsiz. Yo'q, ko'rsatib. Men sizni so'rayapman, shaxsan adovatingiz bor, savolingizga izoh beryapman. Men savolingizga javob beryapman. Konkret javob. Men Otabekni tanimayman. Men ijtimoiy meni ishtirok etaman. Toshlang, o'zini tanimaysiz. Bo'ldi, ayting. Shaxsan baqirmang, opa. Baqirmang, ichiga bosib o'tkazing. Men savollarimga tegmaysiz, baqirayotgani. Baqiryapsiz. Siz javob bering. Ovozingiz javob beryapman. Men yo'q, tanimayman deb boshqa faktlar qo'yib. Men sizni tanimayman deyapman, keyin izoh berib ketyapman men. Yo'q, men siz Baqirmang, baqirmang, baqirmang. Baqirmang. Boshim qo'ygan joyingiz esa mustahkamchilik joyingiz. Mana sudya turibdi. Eshting savolni. Men hozir tugatganim yo'q savolimni. Seni. Men sizdan bir o'q so'radim. Shaxsiy adovatingiz bordi. Yo'q. Ikkinchi savol. Xo'p, sizga shaxsiy adovati bo'lmasa, qanday qilib sizga uydirma tuhmatlarni yozdirdi, yozib shunday chiqardi deb aytayapsiz-da menga? Men hayron qolyapman-da, shaxsiy adovati bo'lmasa, narsa qilmasa, demak xalq murojaat qilgandan keyin bu holat bo'lgan. Bu manfaat bo'lganda shuni aytayapman men. Manfaat bo'lganda berasiz. Manfaat yo'qdi. Yo'q, buni o'zi aytib o'tiribdi. Kimni emas? Otabekni o'zi aytib o'tiribdi. Kimni aytayapti? Ko'rsatmalarni eshitasiz, butun bir eshitib. Eshimda gapirib chiqaman. Hurmatli bo'lsa, hurmatli sudya. Yo'q, unaqa tuhmat qilib turgan insonga ta'qirgunda bepul. Menga tuhmat qilyapti ku opa. Sizga tuhmat qilayotgan yo'q. Men ayol bo'ldim, mening shaxsiy narsam yozilgan. Baqirmang opa. Baqirmang. U yozilgan bo'lsa, u holatlarda huquqni o'zi qiluvchi organlar baho berib bo'lmaydi. Siz o'zingiz o'tiribsiz, ishga kerakslarda. Sizga javob. Mening kirsamda o'tirganingiz uchun ishimni tanlamadingiz. Zaps qilingan. Hozir shu qanday qilib sud hayoti hal qiladigan masalaga Norboyeva. Men shunday qaradim. Sud hayoti hal qiladigan masala. Erdo Norboyev o'tiribdimi, boshqa kishi o'tiribdimi? Men hozir opani advokatni jazibaga tushib, menga tashlanayotganligi uchun men e'tiroz bildim. Yaxshi, men e'tiroz bildim. Yo'q, advokatlik etika qoidasiga rioya qilishingiz kerak, advokatlar. Xuddi hozir men telefonda ikkita xotin qo'shib ketayotgandek hozir menga tashlanyapti, oliy ma'lumotli yuristsiz. Nima siz savolga javob bermayapsiz? Sud jarayonlarida ishtirok etmaysiz. Men javob beraman. Konkretni, aniq savolingizga javob beraman hozir. Boshqa narsaga o'tib ketyapsiz. Yo'q, yo'q. Men izoh ham berib ketyapman. Yaxshi, Norboyeva, sizga savol bo'ladi. Mayli, tuhmat qilgan holatda atrofchi himoyachilarda savol javoblar bilan aniqlashtirilganday bo'ldi. Haqorat qilganlik holati bo'yicha. Haqoratlanish holati bo'yicha o'yinlardan aytganki, bu kim? Qanday kim qo'yib qo'yibdi buni? Rahbarlikka loyiqmi bu? Degan so'zlar aytgan. Undan keyin bu ayol bu ustolga rahbarlikka loyiq emas. Ishdan bo'shatib tashlash kerak, qoraxo'r. Degan shunaqa so'zlar bilan haqorat qilgan. U yerda ketma-ket so'zlarni qarasangiz, o'zining haqoratomuz so'zlarini ishlatib ketgan orada. Sud hayotiga aytib bera olasizmi o'sha haqoratomuz so'zlarni? Aynan siz o'zingiz shaxsiy qadr qimmatingizni kamsituvchi haqoratomuz so'zlarni. Xulqi buzuq degan. Men xulqim buzuqligini qayerdan biladim? Men ko'p foyda beribdimi kameraga olib. Demak, sizni xulqi buzuqligingiz haqida? Ha, xulqi buzuq. Mansabga bu rahbarlikka loyiq emas.
koymasa kere onun akıl kubuzun ayarları degen sözlerini aytken. Miyasattan belerdim o yegel. Taraflarda... Prokuror Mahkamat, sorularınızı. Kayın. Nasıl olur? Siz şu işten bu şartı gari olamadan, cümleş kuzağa çıkarttın diye. Şunu geçer, sizde bir kişi mesela hukuku buzuk diye. Boşkaçı kovalat bulan, siz hakaratık diye. Yüz danajmağı cancağlı kovalatlar buluyor mu? Sizde para kovalık masalası buluyor ki, bir kişi bir sizde para o gelsen de, sizde tebi o gün geç yaptık diye. Bu iş bu geçer. Yok, umumun da hakaratlı mı ya? Ben şu işle boşver gelmem ki, hakaratlı sözler sizin mevcutlarınızı yıkaçı gelmem. Evet, maksat, uçak cöyge ben bormasın diyor. Maksat, uçak ben obrunu sizden tırsak, uçak yukarıda iştimai tarmakları çıkardı, rehberiyette, notuğur malumatla yıkkazı, şuman hakkımda, demek şunu iştimai tarmakta çıkıp gitse, demek onu koyu bu miydi degen, şuna kadar degen, çünçelerini şekillendirir. Şumayla, ben bu boyunca, özümüzün adı vazir bilinim, uçuraştım. Halatlarını doğru çöntürdüm o kuşuya. Merhamet sütte birin işe tıklayın dedi. Dedi ben onu işe tıklandım. O yolu barış olmanın niyetim yok. O yüzden ben sütte işe tıklayıp geçiş aramasını da turgen dedim. Dedi ki halatlar ona kadar eğer tüs of geçişini ben bilmedim. Bu... Eğer bloggerler kim midir çıkarmakçı olsa? Avalandır halatka doğru baka verip kim çıkarış gereği midir bu bilgimle belki üçüncü ayağını, bitti ayağını bu derecede obrüsüzlendirip, şanını yerine vurup, bana ıştırmayı tarmağında hazır ki, bana kim bana Şakır Musayev, iki yıl, yeni bir blogurunu, hamilesini, isim hamilesini yazgın ben. Cüda hakaratlarımız, cüda bu mağdur sözlerle ait üçüncü hakaratla gelin ki, ben bunu yazdım da. Mayrım kıyım bu haritlerde bu haberlerde ben gitmek istiyorum. Uzunan tarzını hukukçumun vazakılıkçı organları bu haberlerde bu haritlerde her bittesine. Merhaba taraflarda sağolular bu. Ha, ruhsat verirseniz sağolunuz. Ben hazır sizi özellikle görgezmeyizden kip çıkan kolakta sizge bitti sağol. Ben hazır size ettiyiz ki, benim kolumda nikahı bekar kılıç doğrusu da güvahname tayyar idi dediyiz. Doğru mu? Hazır gel. Tayyar idi? Tayyar idi. Hop siz ne beni kütteyiz bu mesele? Demek ya tayyar güvahnamenin koluya vermezden ne beni kütteyiz siz? Mahalleden taraflarda 3 ay müddet verilerimizden ki, 3 ay müddet verilerde, 3 ay müddetten ki bize mahallelerle ilgili organlarla haber veririz. Onlar taraflarını yaraştırıp, aylarını yaraştırıp çoğalarıp görürler. Uşağının kulasasını bize alıp gidiyorlar, hiç alıp gidiyorlar. Her aldığımı geliyorlar, tuğla okuluyla onları. Bakı çakı tutup geliyorlar, ben aydınma, iltimas uşağının alıp gidiyorlar. Ben tam yokturuktum. Bana uç ayağım tuğla. Şimdi yazıp kola kıldırıp ben sana bir cümle demek. Yine geledi. Hancı tırlaşımız geldi, hancı tırlaşımız geldi. O şey konu kola izge yazı veririz bize de yeni boyuz. Yani o yüzden uçak kola alıp bunda duramayız bize. Hem nasıl elektronik şekilleniyor bize de. Ve bazen yeni boyuzu çıkar veririz. Bari kasaya tüylep gelir. Eğer kasaya tüylemezse bir de bazen açmayın, biz kırılmayız. O fakat geledi de acilini kılıp vereyim, ben cüdeyim şu an düşündürüp gitmem mesela. Her dıptır, korkak, hançadır vaktim gitmesin. Neden düşündürüp gittin ama? O şey bitti, kola sana alıp veririş, şu çare derecede kıyım bu dedi. O şey iyi, kadın iki kere oluyor. O şey alıp gitse, bu mamala, buna da gap sözler, bunun gereğmesini. Yakşı, düşündük. Şimdi, bana sakatsız, vaknama tayyarıdı, mahalleden yerleştiriş cevabını kütkemen deyapsız. Misal aytaylik bugün 12. aprel. Siz nikohi bekor qilish to'g'risidagi guvohnomani bugun yozib tayyor qildingiz. Siz mana shu guvohnoma tayyor guvohnoma yozishdan oldin yarashtirish komissiyasini xulosasini olishingiz kerakmi yoki oldin guvohnomani yozib qo'yib keyin yarashtirish komissiyasining xulosasini olishingiz kerakmi? Xulosani olib, xulosani olib kelgandan keyin biz uni tayyorlaymiz. Xo'p, nima uchun bu holatda siz guvohnomani tayyorlab turib keyin kutdingiz? Men guvohnomani aytayapman-ku, siz uni menga olib kelib bering. Xulosani bizaga olib kelib bering, уже tayyor turibdi. Men sizga hozirgi churamani dori beraman deyapman. Ular hech xulosa olishi kelmaydi ularni. Ha bu yarashtiruv komissiyasining xulosasi qo'lingizda bo'lmasa nimaga tayyorlab qo'ydingiz siz nikoh bekor qilish? Uni tayyorlab
qo'yganim yo'q. Tayyorlayman, u kelgandan keyin o'sha suroqga kelib tayyor bo'lib turibdi. Uni kelgandan keyin yozuvchini qilib qo'liga beramiz. Tayyor deysiz, bir tayyor emas deysiz, mayli. Bunga sud o'zi baho beradi. Keyingi savolimiz. Siz o'tgan safar sud majlisida hamda ijtimoiy tarmoq orqali bergan intervyularingizda aytdingiz, davlat xizmatlar xodimlari hammasi prokuraturadan pora bilan qo'lga tushib yig'ilgan jinoyatchilardan iborat dediz. Bu holatni isbotlovchi sizning qo'lingizda biron bir dalil bormi? Mana sizga bir og'iz gapingizni deb Otabek Sattoriy mana necha o'tirdi. Siz butun bir bu davlat tizimiga nisbatan shunaqa munosabat bildirasiz. Davlat xizmat agentligini u yerda ishdan urilgan, ketgan yoki pora olgan buning bu so'zning Otabekning Sattoriyni bu yerda o'tirishiga hech qanday aloqasi yo'q. Men u holatga men baho berib ketdim. Davlat xizmat agentligining ayrim xodimlari ana shunaqa xodimlar shu yerda yig'ilgan alamzadalar degan. Men Sattoriyni bu yerda o'tirishiga u narsa sababchi emas. Hurmatli sud, men boshqa sabab berdim, boshqa sabab beryapti. Yaxshi, u sabab haqiqatdan ham bu ishga aloqasi yo'q. Kimda-kim jabr ko'rgan bo'lsa, tegishli tartibda murojaat qilishib qolar. Mening u yerda shunaqa insonlar ishlayapti deyishimga buni bu yerda o'tirishiga hech qanday aloqasi yo'q. Chunki meni chiqarganlik bu yerda sabab, meni chiqarganlik ijtimoiy tarmoqdan. Bu yerda shuning uchun men da'vo qilganman, da'vo arza kiritganman. Ichki ishlarga berganman. Keyin holat o'zi ketgan. Men oxirgi savolga ruxsat bersangiz. Marhamat. Mana sizni ko'rgazmalaringizdan qaraydigan bo'lsak, siz hamma narsani qonuniy qilgansiz, hech qanaqa xato kamchilikka yo'l qo'ymagansiz, Otabek Sattoriy sizga tuhmat qilgan, haqorat qilgan, to'g'rimi? Xo'p. Bo'lmasa, nima uchun siz hozirgacha o'sha egallab turgan lavozimingizda ishlamayapsiz? Ech sizni ishdan ketishingizga nima sabab bo'ldi? Hech qanaqa siz xato kamchilik qilmagan bo'lsangiz. Men hammasini juda prekrasno birinchi ko'rgazmamda ancha vaqtni olgan bo'lsam-da men gapirib berdim. Demak, xato kamchiligingiz bor ekan-ku, o'shaning uchun sizni ishdan bo'shatishdi, to'g'rimi? Men hamma gapni qisqa qilib aytib qo'yaman, aytib ko'rsatdim. Boshqa savolim yo'q. Men savolim. Normal aytingchi, hozir tomonlar berayotgan nimalar bo'yicha, advokatlar berayotgan savollar bo'yicha hammasini haqiqatdan ham o'sha prokuratura tomonidan berilib javob olindimi? Albatta. O'sha holatlarga savol javob qilib, keyin xulosa qilindimi? Albatta. Nima shuna kimaysiz? Boshqa savolim yo'q. Qani o'sha xulosa sudga taqdim qilinsa? Qani sudga taqdim qilsin? Bo'lsa. Yaxshi, hurmatli akalar. Ish holatiga oid qachon o'rganilgan? Ish holatiga berganman, tergovchilarga berganman, delada mavjud. Yo, hozirgi ikkita ish holat bo'yicha savolim bor edi. Hech qanaqa delada mavjud emas. Yaxshi, ish holatiga hozir o'zim ham berdim. Bu holatlarni Marboyevaning ishga tiklanishi, ishdan ketishi, Otabek Sattoriyning aybdorligi masalasi bo'yicha hammamiz yuristmiz. Bir aqlan fikr yuritaylik. İşga tiklanishi, ishdan ketish masalasida Otabek Sattoriyga tuhmat yoki boshqa moddalar qo'yishi qanaqa holat? Bu boshqa holat. Buncha kim jabrlangan bo'lsa, prokuratura xodimlari, advokatlarimiz Xunomozov Umidjonovga tegishli tartibda arz bilan murojaat qilish mumkin. Hozir biz Nasib opani, ya'ni Narbayeva Nasib opani ishga tiklash yoki lavozimdan ozod etish masalasi ko'rilmayapti. Marhamat Sattoriy, savolingiz bo'lsa. Siz o'zingiz aytib o'tdingiz, biz yuristmiz dedingiz. O'sham yurist. Nimaga aynan Zafar mana shu DXni kattasi o'lganidan so'ng ishga tiklashni boshladilar o'sha. Aynan Zafar tirikligida o'sha ishga tiklashni umuman ariza bilan chiqmagan. Zafar o'lgandan keyin foydalanyapti. Nima uchun? Yuristmiz dedingiz. Yurist bo'lsa o'sha oliy toifadagi yurist ekan. Nima uchun Zafar o'lganidan foydalanib ishga tiklashga boryapti bu kishi? Yaxshi, siz bitta savol bering. Mana shu savolimga javob bersinlar. Yaxshi, bitta so'zda Marhamat, tushunarli bo'ldimi sizga? Aynan o'sha Akram Zafar Choriy vafot etgandan so'ng ishga tiklash haqida murojaat qilib boryapti degan mazmunda savol bo'lyapti. Tirikligida bormadi. Marhum Zafar aka menga oktyabr oyida o'zingizni qaytarib olaman degan uchun shu orada men bermadim. Men keyin arza berishga vaqtim bor edi, bemalol edi. Bemalol edi. Shuning uchun menga shoshilinch qiz unaqa emas edi menga. Men xohlagan paytimda o'zimni 3 yil ichida bemalol arza berish huquqim bor edi. Men xohlagan paytda berish huquqiga egaman. Bu aynan Zafar akaning vafot etishi hech kimning xayoliga ham kelgan yo'q. U bilmaymiz ham vafot etdilar. May kelgan beraverdi. U ham o'sha paytda karantinada, qattiq karantinada. O'sha mart oyining oxiridan karantin boshlandi. Avgustning o'rtalariga kelib karantin ozgina yumshadi.
15-avgustdan keyin 19-chi deb aytdilar. Keyin men avgustning oxirida men tiklash uchun taraflarda savollar bor. Bitta savol qoldiradi. Mana bitta narsaga. Mana aytdingiz-ku senlar manaqa ana mana ishdan eshib yo'q qo'ylar, uchga olar, uchga qabul qilib tushunmadimmi? Savol javob bergan, savol javob bergan. Yo, mayli savol, tartib bor-ku, sudga eshikdan chiqqan odam kirmaydi, boshqa ogohlantirdik biz. Guruhlar bor-da. Hali bor, ularni o'shalar yoz beraveradi. Bu savollarni bilmayman. Hozir ishga taalluq bo'lmagan. Hozir ishga taalluqli bo'lmagan boyaga aytganingizdek, mana dadam bu yerda qaysi madrasaga qancha yordam bergan deganda, nima aloqasi bor bu yerga? Davlat xizmat agentligining ularga nima degan shuni bu Otabek Sattoriyga nima aloqasi bor? Hozir ishga taalluqli bo'lgan Otabek Sattoriyga oqlamoqchi bo'lsangiz, oq chiqmoqchi bo'lsangiz, Otabek Sattoriy bilan bog'liq bo'lgan shunday konkretni 2 ta 3 ta savol bering. Oqlamoqchi bo'lsangiz, bitta so'ngan gapimni ayting. Bitta so'ngan gapimni isbotlab bering. Hurmatli sudya sizdan ham so'radi. Bitta so'ngan ish degan so'zini ayting. Men sizning taqdiringizni, o'rtog' yeringizni ajratgan ekanman. Unda deb aytasiz. Bitta so'ngan so'zimni ayting. Bitta haqorat qilgan so'zimni, haqoratomon so'zimni ayting. Xulqi buzuq ayolni. Xulqi buzuq degan savol bo'lmagan gapni gapirmaganman. Men sakka loyiq emas. Kim qo'yibdi buni rahbar qilib? Degan O'zbekiston Respublikasi mana shuna jinoyat kodekslariga hech qaysi e'tibor bermayapti. Korrupsiyaga botib ketyapti. Mana shu pora olishlar, pora olishlar bo'ladi mana shunday. Sattoriy Otabek, siz jabrlanuvchiga savolingiz bormi? Savolimga javob bermayapti. Aylantirib yotibdi. Mana vaqti ketkazib yotibdi. Men har kuni mana shu yerga kelyapman. Bitta savolga ha yoki yo'q deyishni o'rniga mana shuncha javob beryapti. Kuni mana turmada o'tyapti. Go'yoki men odam o'ldirganda, go'yoki bittasini suyib tashaganda. Mana shu narsa bo'yicha men shu yerga o'tiribman. Qani bu yerda haqiqat, adolat qani? Men odam o'ldirdimmi? Suydimmi birontasini? Nima uchun men mana shu yerga o'tiribman? Hurmatli sudya, mana agar qo'yib bersangiz, men shuni oldingizga turib, o'zimni intizomni qilib ko'rsataman. Panjaralar bor, shuning uchun men baqiryapman. Meni mana shunaqa yuragim, mana shuncha bo'lib qoldi. Ko'zimdan yosh chiqayotgani bu alqom ishlayapti, lekin ko'zimdan yosh chiqayotgani ekan, men kundan kun sinib boryapman. Turmada o'tirib, sekinroq gapirsangiz ham eshitadi. Yo'q, men o'zimni eshityapman. Men o'sha Norbayeva bilan ikkalasining o'rtasida bir narsani aniqlamoqchiman. Sattoriy, siz bu kishini oldin tanimagansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Hech qanaqa shaxsiy adovatingiz bo'lgan shu ayolga nisbatan bo'lmagan. Sizni mana shu efirga anonga blogerlar orqali chiqargan, axborot vositalariga chiqarganiga sabab nima bo'lgan? O'sha mana ayol korrupsiyaga qarshi kurash. Ha, korrupsiyaga qarshi kurash. Butun ishlarimiz blogerlarning ishi korrupsiyaga qarshi kurash. Prezidentimizni siyosatini olg'a olib chiqish. Prezidentimizni ishlarini butun avajoyga siyosatlarini ko'rsatib berish. Chunki bizning prezidentimiz faqat korrupsiyaga qarshi kurashalik deyaptilar. Korrupsiyaga qarshi kurashalik deyaptilar. Bu pora olgan narsani o'zini og'zini aytgan bo'lsa, qana qilib aytmadim deydi. Qana qilib olgan 2 kilo pista, qana qilib 2 kilo pista ishda chaqib o'tiradi. Mana hozir aytadi, yurist ekan, Zafarni chaqiraylik bo'lgan Zafarni. O'ziga kelib bizga mana shu yerga aytsin iltimos. Mana shu yerga kelib aytsin, nima bo'lganini. O'sha jarayon, nima uchun davlat xizmatlari agentligi mana hozir suya aytdilar, ishga qabul qilmayapti. Aybi borini qabul qilmayapti. Men hech kimga til birib turgani yo'q. Bu kishi yozma ko'rsatmalarimiz ko'rsatmalarida, dastlabki ko'rsatmalarida aytdiki, men til birib turganman deyapti. Hech kimga til birib turganim yo'q. Davlat xizmatlari agentligi menga pul berib yurgan ekan, deb shular deb aytibdi. Qani isbot? Isbot yo'q-ku bunga. Qani davlat xizmatlari agentligi mana shu yerga kelib, men senga Otabekka 100 so'm berdim degani. Narboyev, marhamat. Siz ular pul bermasangiz, siz uni ko'rgazmangizda o'zingiz aytib o'tiribsiz. Menga pul beradi, men aytaman. Bizning kisamizni qovlamanglar dedim. Bizning kisamizni qovlamanglar dedim. Sizlarga o'shalar pul solgan. Bizni qovlamaslikni so'yadigan xalq. Bu jamiyatimiz meni tanimasa xalq. Jamiyatimiz o'zingiz xalq. Davlat bo'lmasa xalqdan iborat. Davlatimizda faqat xalq bo'ladi. Xalq bo'lmasa davlat bo'lmaydi. Sattoriy Otabek. Kechirasiz, hurmatli sudya, kechirasiz. Iltimos, kechirasiz. Kechirasiz. Davlatga nima berdik biz? Davlat mana shu xalqqa siyosat, davlat xalqqa savol javob berdi. Sattoriy, savolimni tushundingiz-a?
Siz aytdingiz, o'sha korrupsiyaga qarshi kurash. Blogerlarning ishi faqat korrupsiyaga qarshi. Yaxshi, ko'chaga Husnayeva, savolga javob oldik-ku. Oldik. Endi qilasiz. Ikkinchi savol. Xo'p, bu kishiga hech qanaqa qasdingiz bo'lmasa, siz o'shani olib o'qib ko'rdingizmi oldin? O'shalar murojaat qildimi sizga kelib oldin? O'sha er xotin. Blogerlarga murojaat qilish shart emas. Blogerlar o'zini munosabatini beradi. Munosabatini bergan bo'lsa, agar noto'g'ri bo'lsa, avoga telefon qilib, shu narsang noto'g'ri deb aytadi. Bu birinchi masala. O'shani o'chirib tashlashimiz mumkin. Blogerlar chiqargan narsasini o'shalar davlat vakillarining har birtasini o'zini axborot agentligi bor, o'zini vakillari bor. Shular chiqib raddiya beradi. Blogerlar ishiga raddiya berish oson kelmasa, raddiya beradi bo'ldi. Bu blogerlarni shu chiqargan narsasidagi bu haqoratdomiz, bundan qildi, bundan qildi degan gap emas bu. Blogerlarni ishi oydinlashtirish, oshkor etish, o'sha narsani ko'rsatib berish bo'ldi. Lekin blogerlar bu sübdi, pul oldi deb bekor qilyapsiz, hammaning qissasini qo'llab, bekor qilyapsiz. Bunaqa narsa kerak emas. Blogerlarning qissasini shart emas qo'llab. Yaxshi taraflar savollar yo'mi? Otabek Sattoriy, sizga savol bo'ladi. O'sha hozir ko'rsatuvlaringizni aytyapsiz. Agar qanaqadir noto'g'ri bo'lsa, AOKA o'sha axborot ommaviy axborot kommunikatsiyalar agentligi va vazirligiga e'tiroz bildiradi. Siz ro'yxatdan o'tganmisiz? Men blogerman. Bloger sifatida ro'yxatdan o'tganmisiz? Bloger ro'yxatdan o'tmaydi. Konstitutsiyamizda 29 Yaxshi, siz nega buni aytyapsiz unda sudda? Nima hojati bor buni? Ommaviy axborot vositalari agentligi men chiqormaganman. E'tiroz bildiradi. Hurmatli sudya, men bu ishni yomonlab chiqarmaganman. Men prokuraturaga mana shu odilona sud bo'ldi deganman. Odilona sud bo'ldi deb, men sudga bosimim o'tkazganman. Sud zaliga borib, oxirida o'tirib, tinglovchi bo'lib qoldim. Xato bo'ldi-ku, buni so'ramoqchi emasman. Siz tushuntiribsiz, savolga aniq agar javob berish xohlasangiz, aniq javob bering. Ha? Maqsad siz aytyapsiz, agar qanaqadir noto'g'ri harakat bo'lsa, ommaviy axborot vositalari agentligi bizga e'tiroz yoki zamichana bu joy noto'g'ri bo'libdi deb aytadi deyapsiz. Haqiqatdan o'sha ommaviy axborot vositalari agentligidan ro'yxatdan o'tganmisiz? Blogerlar ro'yxatdan o'tmaydi. Siz o'zingiz haqingizda aytyapsiz-ku, chiqarilsa. Yo'q, blogerlar chiqargan narsasini u sizga ro'yxatdan o'tib chiqarish shart emas-ku u narsaga. Nima haqida unda e'tiroz bildiradi deyapsiz. Agar noto'g'ri gapirsa, bizga e'tiroz. AOKAning ishi shu. Yo, AOKA o'sha narsalar kuzatib boradi. AOKAning o'zi ishi shu kuzatib boradi hamma narsani. Yo, yaxshi, sizga e'tiroz bildirganmi shu holatlar bo'yicha? Menga dash prokuratura e'tiroz bildirgan yo'q. Nega unda e'tiroz bildiradi? Noto'g'ri gapirsa, e'tiroz to'g'ri gapirsa-da, noto'g'ri gapirsa, men nima noto'g'ri gapiribman? Nima haqoratomuz ishlatdi, nimalarni gaplarni gapiribman? Hech qayerda surtingan bo'lmasam, men qarsak chalganim, bu odil sud bo'ldi dedim. Faqat shu gapim. Men bosim qilgan yo'q sud raisi, sudyalarni xonalariga kirguncha kameralar turadi. Hamma joyda kamera bor. Agar men bosim qilgan bo'lsam, sudyaning xonasiga kirguncha kamera muhokama qilmayapti. Sizga boshqa savol berdim, siz sudyaning xonasini gapirdingiz. Yo'q, men sizga o'sha narsani to'liq aytib ketyapman. Yaxshi, tushunarli. Qara bosim bo'lganlar. Sartoriyotda bitta savollar yo'qmi? Menda bitta savol bor. Pardon. Otabek aka, sizni sud protsessida hech kim kuchli huquqiy ta'zim o'tkazayotgan yo'qmi? Sud protsessi bo'lyapti-ku, hozir hech kim sud protsessida emas. Men kunim 70 kun bo'ldi. Men qamoqdaman. Haligacha tushunayotganim yo'q. Kimni o'ldiribman? Qaysi davlat sirini sotibman deyman shu yerda men. Men prezidentimni blogerman. Men prezidentga ishonaman. Men qilayotgan ishim faqat oshkoralik. Tazyiq bo'layaptimi desangiz, agar men dushmanimga tilamayman shu turmada o'tirishga. Ichimga chiroq yo'qsangiz, yorishmaydi. Men shunday so'nib ketyapman, kechirasizmi? Men o'zi yig'lamaganman. Yig'ib bilmayman qayerdan kelyapti. Hayajon shunday bosib ketyapti meni. Yo'q, siz tazyiq bo'layaptimi? Shunday aytsang, o'zi biz sudda. Tazyiq bo'layotgani meni kunim shu turmada o'tirgani. Farzandlarimni qo'yinda emasman, oilamni bag'rida emasman. Men odam o'ldirgan bo'lsam kim mana shu yerga o'tiribman. Birovni jallodlik qildimmi mana shu yerga o'tiribman. O'zbekiston Respublikasining qaysi qonuniga mansub chiqibman? 160. Hurmatli sudya, turmadagilar iltimos qildi. Hamma sizni yaxshi ko'rar ekan. To'g'risini aytaman. Muzrabot hokimi, Muzrabot tuman raisini, ya'ni sud raisi eng odamona deb aytdi. Shuni esimdan chiqib ketmasin aytib qo'yay. Turmadagilar hammasi sizni shunday deb aytdi. Qolgan sudyalarniku bilmayman deb hammasi endi borsangiz eshitasiz. Hurmatli prokuror, agar eshitgingiz keladigan bo'lsa,
Uxlab urjundan keyin bir kelib ketdik. Qanday sudyalarni so'k ketganlarni eshitasiz? Men kunim kechatgan narsamni ko'rasiz. Men yo'lga kravatka sizga qo'ldi. Ravo qilmayman o'sha yerga yo'qchingizni. Bittagina maqtas, bilasizmi? Qalinligini. Men o'z qabrlarimni sanay o'tibman, bilasizmi? Umurtqamda nechta suyak borligini bilasizmi? Sanay o'tibman. Yaxshi, Sattor Omonbek, savolga javob bering. Ortiqcha sayjonlarga berilmang. Men sizga mana to'g'ri javob beraman, aytyapman. Ta'zim bo'lyaptimi deyapti. Men aytyapman, men o'zimni o'zim Xat ko'rib o'tiribdi, blogerlar ko'rib o'tiribdi, raislik o'tish sasavi bilan ko'rib o'tiribdi. Qanaqangi biz hech qanaqa e'tiroz bildirganimiz yo'q. Bu savolingiz o'rtoq prokuror noo'ri. Denovdagi bo'lgan epizod bo'yicha sizga ma'lumot qayerdan paydo bo'lgan? Iltimos, bizda orqa bitta narsani aytib qo'y. Uchinchi shaxsimizni, to'rtinchi shaxsimizni oshkor qilishimiz haqqimiz ham yo'q. Biz aytmaymiz. Siz Denovdagi aka, siz turmaga keling. Kasal nimaligini, shtyoka nimaligini bilasiz o'shanda. Bitta gapim shu. Iltimos, unaqa savollaringiz bermang. Men erkak qiling o'g'lim bor meni. Men erkak qilib hech kimni aytmayman. Ha, Norboyeva haqidagi bosh epizod ma'lumot qayerdan chiqqan sizga o'zi? Shu Norboyevaning shunaqa ishlari borligi haqida. Qanday dasturda suzga kirib qolgansiz demoqchiman-da? Kimdir Xudoy yo'ladi meni, Xudoy yo'ladi. Xudoy yo'ladi meni. Bitta narsa aytib keldim. Hokim Kalkattadan sizga tergov komissiyasida noqonuniy holatda saqlanayotgan holat bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, biz prokuratura organlari bor. Nazorat qiluvchi prokurorimiz bor. Borib siz aytgan vajlaringizda o'sha tergov komissiyasida bor. Bitta narsa sizga murojaatingizni to'liq qonun o'rganib chiqadi. Agar shu bo'yicha murojaat qilayotgan bo'lsa, shoshmang. Eshitdim-ku sizni. Shuna qilmoqchi bo'lsangiz demoqchiman-da. Endi sizga jazoga nimaga tusha, nima uchun kuchli ruhiy ta'zib bo'lyaptimi degan e'tirozim bor degan savolga haqiqatan javob beryapsiz aka. Biz sizga hech qanday e'tirozimiz, lekin ovozlaringiz juda tonni kuchayib ketyapti-da. Meni haqiqatan jinoyat ish, men odam o'ldirdimmi deyapsiz. Lekin qarang, eshiting iltimosda. Siz odam o'ldirganingiz yo'q aka. Sizda hali bu yerda jinoyat ish qil, jinoyat sodir qildingizmi yo'qmi oldindan ham aytmaymiz aka. Oxirida muzokarada aytamiz. Haqiqat oxirida bo'ladi. Haqiqat oxirida aniqlanadi. Endi odam o'ldirganingiz yo'q. Jinoyat kodeksida 97-moddadan 202-moddagacha 200 ta jinoyat bor. Shunda 200 ta jinoyatda sizning 3 tasi sizga ayblov qo'yilgan. Odam o'ldirish qo'yilmayapti. Davlat sirini saqlanishi mas'ul qo'yilmayapti. Siz endi undan nimaga berilmang demoqchiman. O'zingizni sog'ligingizda asaringiz yaxshiroq deyman-da. Yo'q, men sizga savol beraman. 139-dan 140-ga qamoq olish chorasi bormi? 165-chi moddasi. 165. Bu aka, bu narsa borib uyushtirganini ko'rib turibsiz-ku, yaqqoldingini. Xo'p, mayli, oxirida xulosalar. Sizga bitta narsani aytay. Tuman, tuman haqida bir og'iz gapirib o'tdim. Borib o'rganam deb. Yo'q, o'rganish shart emas. Bloger bor ekan, prezident bo'ladimi? Men turmaga kelgandan hammasi xushoman. Men turmadagilardan og'iz bir og'iz aytaman. Ovqatlarim to'g'ri, boshida yomon edi. Men kirdim, bir og'iz bitta ariza yozdim. Ovqatlari bor-ku, to'g'risini aytsam shikarli bo'ldi. Margarindan ovqatlardi, lekin hozir zo'r ovqat qilyapti. Povar yaxshi emas ekan. Povarlardan almashtirdi. Mana blogerning ishi. Mana blogerning meni ham eshiting. Balkim mahbuslar meni kutgandir. Meni taqdirim o'shada Alloh o'zi yo'naltirgan bo'lsa kerakki, o'shalarga har birta mahbus men kelganimdan hammasi bilan duo qilibdi. Hammasi kelib men bilan gaplashyapti, iltimos qilyapti, meni chiqargin, meni gapirgin deyapti. Lekin har birta jinoyatni o'zi javob beradi. To'g'ri, ichkaridagi bo'layotgan vaziyatni men sizga aytyapman. Hamma militsiyalar bor-ku, hamma o'sha yerda pastda bo'ladi, juda yaxshi muomalada. Men sizga yomon demoqchi emasman. Hammasi muomalada. Bizga raji, dinga hech qanday e'tiroz yo'q. Biz namozimizga o'qishimizga qarshilik qilmayapti. Men sizni shunday aytmoqchiman. Men kirganimdan beri birontasi menga ta'zim qilgani yo'q. Men sizni savolingizga mana shu to'liq javob bermoqchiman. Murojaat qildingiz, biz borib o'rgansinmi yo'q? Men sizga murojaat qilganman. Hozir yo'q deyapti. Murojaat bo'lsa tushunar, o'sha zamon. Shapoloq
Sonlarda sizin kursatımlarınızda atrof gitçe geçti. Ama Muzangarayga uçuş yok. Muzangarayga uçurken de fikrinizde var mıydınız? Hazır bir de uçuşa iki de uygar. Yani siz rahmanlık derken yemişiz tamamen. Orta bir saat dolayı yapıldı. Bakalım hadiyatı, kirişi olmayı ve boşka tarafından bir yer uygar kapıda. Uygar da narkları kapıda. Kanunlar malumat verin sulta ettiği. Uylarımızın arkası metre kvadrat törüne 900 lira. Bitti 173 metre kvadrat, bitti 72, bitti 88 metre kvadrat, o yüzden can 784 metre kvadrat uğradı. Bu şöyler tamırlanan uylar, törüne tamırlanan uylar, tamırlanmayan uylar mı? Hayır, kartosta tayyorlar. Yani otobik satılığının orasında onları gelsin, onları gelsin, kasımlaştırken uylar, tamırlanan uylar mı? Yok, bu uyum ortasının, orasının yosunuz namı gazlaştırma, otelik satıların uzun namı gazlaştırma. Uzun namı gelesin. Uzun namı gelesin. Dedim bayağı ki, kim şu bitimede, onası bile sinirsin ismi yazıyor. Bu uzun namı gazlaştırma, uzun namı gazlaştırma. 36 milyon 817 bin su anı yapsın. Bu iki kanalı üçün dolu okuyun mu? Ha, 36 kanalı üçün. 36 milyon 817 bin. Tabii bitti, bitti gelişi bitmedi bir şey. 36 milyon lazım gereken, bitti aslında 198 bin, 98 bin, 95 bin lazım gereken. Belki uylarınızda karıdar bulmasın. Bu megerdeki sabah, uylarınızda da kemçiliği, borluğu sabah mı? 36 milyon 817 bin gelişi yapar. Yok, bu hakimiyetle tüzülgen gelişi bitirme. Bir haberim yok bunun. Otelik sattorumuz iyi buzul etken de hakimiyetinin uzarı özler kilişinden kaldı, razı mı razı bulgen sunmada kilişi okuladı. Yakşı, aslında bu şey iki kanalı günü kanuni yegesizsiz mi? Kanuni yegesizsiz mi? Tabi kanuni. İki kanalı günün tarafı uşa davrında, hazır ki nakımız uşa davrında 36 bin 817 bin sunması mı? Uşa davrında, bu yok, bu kilişi bitirme hakkında havarım yok benim hakimiyetim. 36 bin sunu ne için bilgilerim geldi? Bakın bunu eski yıldır, bunda da havarım yok. Çünkü bizde hazır ve faalatta kurup olmayan üylerimiz aslında 4.9-72 metre kurup. Yakşı, üç kanalı uyu üçün koşa daha var da orta sonları 2020 yaz aylarda, in aylarda dedik üç kanalı uyu narkı ne çıkıldı ki? Az kvadrat diye hepsi soplar, torda kurup soplaşıyor. Töyüze, 23 milyon atrafı da kuladı üç kanalı uyumuz. Abi bu 198 milyon kuruydu mu? Yok. Üç kanalı uyu? Yok. Koşa daha var diye, hazır ki daha var diye. Hazır ki daha var diye. İki kanalı 350 milyon mu? İki kanalı 350 milyon mu? 350 milyon şatıra koyuyor. Hazır siz kaçta bu ya dava kılmaksınız? 549 milyon mu? 549 milyon ya dava kılasın mı ya uyga dava kılasın mı? Haber kalırsa pulunu kaytarıp verir mi? 274 milyon pulunu töreben ki. Bu şey pulunu da kaytarıp verir mi? 234 binden kaytarıp uşa... Kaytarıp verin mi? Uyudu kaytarıp versin bunu. Uyudu kaytarıp versin soruyorsunuz. Yok ki, uyu kalışın haklası... O cebunu tuğla verilmeyecek. Şimdi siz bilmez ki, balkın tuğla verilmeyecek. Tuğla verilmeyecek. Lekin 234 binden kaytarıp verilmeyecek. Menüce, üzülüyorsun. Siz katı 234 binden kaytarıp verilmeyecek. Olmazsa uyudu kaytarıp versin bunu. Yani şu taraflarda, şu konaklarda Muzakarın uçuştan aldım, şu kalatlarına oydurluk girtişimiz gerek ki, savol durum veririz. Taraflarda savollar var. Var, müsaade verirseniz. Arka nasıl gidiyor? Koş, sizge savol. Aha. Kileşu bitimi kaç an, kayırda tutuldu? Kileşu bitimi hakimiyetle, otelikler ortasında, bunu bilmiyorum. Üç taraflama kileşu bitimi, yani siz, otelik, hem de hakimiyet. Niye bilen tüzülmeden kereşi bitirme? Koyarım kereşi bitirmeni, koyarım. Hop, siz bilen kereşi bitirme tüzülmeden, doğru mu? Siz bilen kereşi bitirme tüzülmeden bu sefer. Demek siz kereşi bitirmeden bütünlük Irak'taki adamsınız. Doğru. Siz ayıp siz 746 milyon somlik üye medede yapsınız, doğru mu? Sizin neme mecbur kıldı iki de üye, o şey Atabek Sattari tamamen tölengen kul evazige notaryal tasdiklatıp öt kızı verişken. Sababı bu şey, bu iki sefer kuruldu. Sababımı ahire geçelim. İkincisi, hakim tamamen
qolgan, ya'ni o'sha berilgan 2 uy bo'yicha raznesani hokimiyat tomonidan to'lab berilishi to'g'risida hokim sizga aytganmi, aytmaganmi? Shu ikkalasiga ikkita savolga javob bersangiz. Buni men avval ko'rsatmalarim ham aylantirdingiz aka. Aniq aytganim yo'q. Aniq tiniq savolga javob bering, iltimos. Aniq savolga aniq javob beraman. Avval ham aytganman, hozir ham aytaman, hokim chaqirib, o'sha uyni ber, o'shanga, blogerga. Bir juda noqilyapti, boshqa o'sha gaplar shu gaplar. Bermasak bo'lmaydi, dedi. O'shani keyin biz urush nomiga berdik. Kelishuv bitimi haqida, bosh haqida meni xabarim yo'q hokimiyatdan. Qanday sizga? Men hozir sud jarayonida eshitayapman, uni narektor bir 4-chi etajdan bitta bir xonani, bitta ikki xonani olish kerak ekan. Sudga kelib bilyapman o'sha. Agar o'sha uyni olganda, o'sha bir xonani, ikki xonani uyni olganda 4-chi etajda hech narsa bo'lmadi. Siz eski joyiga. Yaxshi, siz mana sudda hozir o'sha raznesani Otabek Sattoriy to'lab berish kerak deyapsiz. Ha, uni o'sha hokim bilan yana jinoyat ishi hujjatlarida disk bor, siz bilan yuzlashtirish protsessi bo'ldi. Yuzlashtirishda siz kimdan talab qilgansiz? Qarang, yuzlashtirishda sizga bo'lgan narsa diskda aytadi, Otabek Sattoriy aytib, "Meni qarzim bormi yo'qmi?" Men aytdim, "Hech kimda qarzim yo'q, men pulim hal bo'lsa bo'ldi" dedim. Men savol bergan yo'q sizga. Yaxshi, tartib ber. Ha, shunday bo'lgan. Dastlabki tergov davrida endi pulni o'ndirib olish bo'yicha, pulni o'ndirib olish uchun hokim aytgan. O'shani berib tur, uying sotilib tugaguncha men senga har bir beraman. Yo, Otabek Zattor o'zidan yo, biror yo'li bilan biror narsa qilib berarman degan maqsadimda. Nima deydi? Xalq berarman degan maqsadda shuni ham aytgan ekan. O'sha gapni aytgan. Bo'lmasam, nima uchun dastlabki tergov davrida yuzlashtirish davrida siz menga qolgan ostatkani Otabek Sattor emas, hokim to'lab berish kerak degan. Bunday degan joyim yo'q. Bor. Yo'q, yo'q, yo'q. Bunday joyi yo'q. Siz bunday qilib, anaqa, men agar men o'z esqim joyida, aqlim joyida, kecha nima deganman, bir oy oldin nima deganman, to'g'ri, so'zmasak esimdan chiqarish mumkin. Masalan, bunda qo'yib beraman. Bemalol qo'yib beraman. Bemalol qo'yib beraman. Xo'sh. Kelishuv bitimida siz yo'qsiz. Boshqa savollarga javob oldik. Ha. Otabek Sattoriy tomonidan o'tgan safar aytdingiz, topshirilgan pullari bank bo'yicha topshirilganligi to'g'risida spravka olib keldingizmi? U bo'yicha aka, men sizga o'tgan safar tushirdim. Mas'uliyat cheklangan jamiyat, xususiy tashkilot. Xo'p. Tasdiqchisi o'zimman, to'g'rimi? Pulni biz o'zimizning bunday qilayotganda kassamizga topshiramiz. O'zimiz kassamizga topshirib, o'zimiz kassamizni keyin uni yana ishlatamiz qurilishimizga. Siz o'ylayapsiz, siz pulni topshirmadi, soliqdan yoshirdi degan maqsad aylantirib otmoqchi bo'lyapsiz. Buni gapingizni anaqasini tushuntiribman. Lekin aka, har bitta uyni sotayotganimizda biz notarial idora orqali sotganimizda to'g'ridan to'g'ri soliq idorasining bazasiga borib tushadi, kadastr bazasiga tushib turadi. O'shandan to'liq biz solig'ini to'lab beramiz. U masalan, sizni qonun bo'yicha topshirilgan naqd pulni o'zingizni seyfingizda saqlashingiz yo boshqa mumkin emas, bankka topshirishingiz kerak. O'sha bankka topshirilganligi to'g'risida spravkani olib keling. Siz hozir qarang, shoshmang. Siz sudga kvitansiya topshirib qo'ygansiz. Delada turibdi. Kvitansiyada topshiruvchi ham o'zingiz, qabul qiluvchi ham o'zingiz. Otabek Sattoriy balkim 10 milliard sizga topshirgandir. Biz qayerdan bilamiz uni? Yana ko'ring, Otabek Sattoriy tilxati bor. O'sha tilxati balkim bunda hozir 10 milliardga berdim degani turgandir qo'lida. Yo'q, aka, siz bunday bo'ladigan gap gapiring. Tilxati bor. Bo'ladigan gap o'sha topshirilgan pul. O'sha pulni men haqiqatdan olganman. 234 million pulni haqiqatdan olganman. Olib borib, o'sha o'zimiz kassa topshirgan. Bu degani bu meni pulim degani. Tasdiqchi o'zimman tashkilotda. Aka, siz ertaga siz hozir aytyapsiz, quloq soling. Quloq soling aka. Siz aytyapsiz, bu shaxsa bitta narsani shaxsiy mulkim, meni mulkim deb. U meni mulkim u. O'sha uy ham boshqa ham o'zimiz Xudoga shukr, buncha bankdan kredit olganmiz, qarzimiz bor. Sizdan mulk huquqi notarial tartibda oldi sotdi qilingan vaqtdan Otabek Sattoriyga o'tdi. Ha, Otabek Sattoriy o'tgani uchun hozirgi kunda qonuniy mol-mulk Otabek Sattoriyga tegishli. Uyog'ini yoping. Bo'ldi, o'sha uchun uyog'i bo'yicha savol berayotgan joyim yo'q. Men sizga savol berayotganim o'sha Otabek Sattoriy tomonidan topshirilgan, lekin Otabek Sattoriy tomonidan imzolanmagan kvitansiyalar asosida siz qancha pulni bankka kirim qildingiz, o'sha to'g'risida sudga spravka olib berish
özünüzün mezgi olgandiyiz. Kani o şey sıfatı var mı? Zimmen olganım yok. Ben sizge o şey sıfatı ötken seferim ben siz bunu düşündürüm. Et gelme. Başka kurmanlarına gel. Bu halat ben sınavına bağlı oluşum yok. Tatbikarlık sınavı oluşum yok. Eğer o şey halatlar şüphe olsa sonra var günlerge müracaat kılıçlarınız mümkün yok ki advokatlik sorumu boş. Kurmanlı su bize birgen sorumumuzga bank sınavı doğrusu da konumge sorsan sütte acırımı, tergi uçunu kararı yok ki tedbirkarı özünü müracaat esması da bir işimiz mümkün degen cevabı aldık. Lekin bize ne en kızıptıradı gene eğer de şu kivitansiyada Atabek Settari'nin imzası bugün de hiç kendi ilmemiz yok etirazımız. Bula yanda bankdan tashqari oborot qilib. Yaxshi, davlat. Yo'q, qarang. Bankdan tashqari aylanishda men o'sha pulni sotib o'zidan so'raymiz, balki ko'proq pul topshirganlar. Balki 1 million turadi. Qancha pul topshirgansiz, ayting. Bu advokat sizga tushunarli bo'lishi uchun aynan mana shu uylar bo'yicha shaklovat to'plagan qancha pul topshirgansiz, marhamat. Birinchi o'zi tasdiqlasin, o'zini mana shu yerda hozir aytayapti. Odabekda qarzi yo'q. Isroil bo'yicha qarzi bor deb men aytayapti. Yaxshi, siz savolga savol qarzi yo'q. Savolga savol emas, savolga javob bering. Otabek Sattori, shu uylar uchun qancha pul topshirgansiz? Hurmatli sudya, men qancha topshirganimni hozir men sizga isbotlamayman, chunki u birinchi o'zi isbotlasin. Shartnomada birtasini o'zi 9 million dedimi? Ikkinchisini bir yuzi necha million deb uyni yozganmi? Men unga bosib u yuridik kuchga eganmi? Shartnoma yuridik kuchga eganmi? Shartnomani o'zini tuzgan, o'zi tuzgan. Men uniga bosim qilmaganman. Yaxshi, Otabek Sattori, o'sha shartnomada ko'rsatib bergan pullarni topshirgansiz, to'g'rimi? Shartnomani o'zi tuzgan. Yaxshi, o'zi. Uyda narxiga tushadi deb aytgan o'zi. Qurolli kodeks bo'yicha bir taraflama tuzilmaydi. Uyda ham narxini shuncha deb o'zi yozgan. E'tiroz yo'q. Demak, uyda narxi shuncha. O'shanda ziyod pul topshirmaganmisiz ortiqcha advokat sifatida? Men hech qachon yolg'on gapirmaganman. 10 million pul topshirgan deyapti, tushunmovchilik bo'lyapti, aytib bering. Masalan deb aytdilar. Masalan deb aytdilar. Masalan deb aytdilar. Sizga tushunarli bo'ldimi? O'sha shartnomada ko'rsatilgan pullarni topshirgan ekan Otabek Sattori. Ruxsat bersangiz, bunga yana bitta savol. Mana siz uy oldi sotdi qilish uchun notariusga bordingiz. Bu yerda sizning imzoingiz turibdi. O'sha oldi sotdi qilayotgan vaqtda notarius sizga barcha huquq va majburiyatlaringizni tushuntirdimi? Tushuntirdi. U yerdan notarius sizdan uyi o'z xohishingiz bilan hech qanday boshqa bir uchinchi shaxslar bosimisiz, shularga o'tkazib beryapsizmi deb so'radimi? Siz menga qarang aka. Savolga javob bering iltimos, aylantirmang. Xo'p. So'radimi? Notarius vazifasi. So'radi, to'g'rimi? So'radi. Siz o'sha joyda o'sha notarial oldi sotdida ko'rsatilgan summaga o'z xohishingiz bilan rozi bo'lib qo'l qo'ydingizmi? O'zim rozi bo'lib qo'l qo'ydim. Yaxshi. Endi Otabek Sattori tomonidan sizni shaxsiy hayotingizda yoki firmangizda hech kim bilishi mumkin bo'lmagan, o'sha sir oshkor bo'ladigan bo'lsa, sizni hayotingiz yoki tadbirkorlik faoliyatingiz xavf ostida qoladigan nima ma'lumoti bor edi Otabek Sattorining? Keyin sizga o'shani o'tgan safargi atrofi syomka qilib ketsa umumiy gaplar kerak emas. Aniq qilib savolga javob bering. Nima aybingiz bor, nima kamchiligingiz bor, nima siringiz bor? Shu to'g'risida aniq javob bering. Men bu yerda Otabek Sattorini masalan aybdor deb bilmayman. O'zimni ham aybdor deb bilmayman. Men faqat o'zimning boyagi pulim, kuyib qolgan pulimni hal qilish masalasi. Sizning uyning egasi Otabek Sattori. Men endi kimdan talab qilaman bu pulni? Ha? Uyning egasi men bo'lsam? Ha. Dokument qilingan bo'lsa, o'shani agar men hozir ham aytib o'tsam, agar Otabek Sattori o'sha o'zlari rozi bo'lgan, o'zlari rozi bo'lgan 4-etajda bir xonali uyni, ikki xonali uyni bo'lganda, bo'lmagan yo'qda. Umr endi qanday bo'lgan deb bo'lgan bilmayman, lekin o'shani bo'lganda mashina shen bo'lmasdi. Masalan, jinga ham kerak yo'q. Birovga yomonlik qilish xohlamayman. Mana bola chaqasini uzoqda yotishni ham xohlamayman. Tushunadim. To'g'risida? Aka, sizga menga faqat o'sha, aha, masalan, siz bo'ldi. Siz to'g'ri o'ylab ko'ring, 549 million bir kredit bankdan keta olamiz aka. Kredit yopishimiz kerak. Sababi hozir ham kreditlar bor. Mana shu telefon meniki bo'lsa, xolasam 10 so'mga sotaman, xolasam bozorga olib chiqib 4 so'mga sotaman. Sizga savol. Siz narkologik dispanserda ro'yxatda turasizmi? Shaxsiyatiga tegyapti, hurmatli sud. Mani savol berishimga imkoniyat yaratib bersangiz. Tushunmadim. Narkologik yoki ruhiy dispanserda ro'yxatda turasizmi? Aroqchasizmi?
Özünüz. Doğru. Xudo başqa mənim üçün aka. Ay yaşayın. Siz demək aqlan sağlam. Aytdım bu. Katta rəhbər adamsınız, doğrumu? Oldu. Mən başqa soruşum. Bir sual qaldı. Nə də etkəs gəlməyə qalan sual verədik. Özünüz bu oylab görün. Yox, indi hazır. Hozir men bulardan nima uchun bu savolni berdim? Mabodo notariusga borgan vaqtimda biron bir bu nima degan? Shaxsga doir aniqlik kiritganda savol berish huquqi bo'lgandi-ku sizga aka. Endi hozir shaxsga doir holat shu narsani taqozo qildi o'shaning uchun. Yo'q, o'rnida sizga bunday savol berdim. Men savolim bor, hurmatli. Shotimat, aytingchi, hozir Otabek Sattoriy egallab olgan o'sha 2 xona va 3 xonali uy egallab olgan emas. Egallab olgan emas. Qonuniy rasmiylashtirilgan. Jami narxi 780 jami narxi 784 million turadigan uy qonuniy hozir Otabek Sattoriyning nomida lekin o'sha uyni siz o'zingizniki deb hisoblaysizmi noqonuniy egallab olgan deb hisoblaysizmi yoki o'sha siz qonuniy deb o'ylaysizmi nima deysiz? Javob berishlaridan oldim. Qarzib o'tkazib. Men savolni o'qib tashlashingizni so'rayman. Sababi bu yerda hech qanaqa egallab olingan emas, o'rtada notarius turibdi, qonuniy rasmiylashtirilgan. Tasdiq bo'lgan bo'lsa, takazzur. Siz javob bering. Savol tushunarli bo'lmasin sizga. Tushunarli, savol tushunarli. Bu narsa hokimni tavsiyasi bilan Otabek Sattoriyning blogi uchun bo'lgan o'sha narsa. Otabek Sattoriy blogerlar bilan tazib o'tkazgan. Hozirgi kunda endi quloq soling. Endi hurmatli advokat, mana o'zingiz aytasiz, uyni egallab olgan deyapsiz. Mana o'zingiz telefonim deyapsiz, 1000 so'm turishi mumkin deyapsiz. 100 so'mga berasizmi biron kishiga? Masalan, to'g'rimi? Shuni sotmoqchi bo'lsam, zarur bo'lsa 100 so'mga ham bera olaman. Menga zarur. Ko'rdi, berasiz ha. Shunday bo'lsa, savol javob to'xtating, meni eshiting. Keyingi savolim. Mana siz o'zingizda avvalgi ko'rsatmangizda Otabek Sattoriy tomonidan uyda kamchilik bor ekan deb arzimagan kamchiliklar ro'kach qilib o'zingiz cho'ntagingizdan o'sha pul ishlatib o'sha kamchiliklarni qilib berganman deyapsiz. Lekin hozir bugungi ko'rsatuvingizda Otabek Sattoriy menga nisbatan hech qanaqa ta'zim o'tkazgani yo'q deysiz. Bu nima degani? Bir tushuntirib aytingchi. Bu uyni olgandan keyin ha, Otabek Sattoriy o'zining blog uyni yana anovga syomkalarga tushirib, ijtimoiy tarmoqqa chiqargan uyimizni yomonlar. Ya o'zimni uyim-ku bu. Men uyimga yalong'och ishlarim o'zimni tushirib olaman. Siz rostdan ham o'zimni uyga o'zingiz cho'ntagingizdan ishlatdingiz. 300 ming so'm xarajat qildingiz. Nima sabab? Sabab nima? Aytingchi uni. Endi sabab nima qilishim kerak? Bor, Otabekka bor chiqarmasin degan sabab. Nima uchun gapirmaysiz? O'tgan safar gapirdingiz, nima uchun? Bu 300 hurmatli savollarni gapiring. Shartlarga savollar yo'qmi? Bitta savol qoldi. Marhamat, savolingizni. Men aniqlik kiritmoqchiman. Demak, sizga uy berish bo'yicha hokim ham tazyiq o'tkazdi, bosim o'tkazdi, to'g'rimi? Hokimga tazyiq o'tkazmaganda o'sha Otabek, o'sha ushning vaziyati bo'lmasdi. Otabek hokimga tazyiq o'tkazadigan hech kim emas bu. Hokim prezidenti vakili bu yerda, yer egasi. Hech kim emas bu. Bo'lmasa nimaga menga kelib aytadi shuni? Hokim sizga bosim o'tkazdi, berdi dedi. Hech ishlatgani qo'ymayapti menga. Menga shuma uy berdi, ikkita bir xonali, ikki xonali, uch xonali uy. Bo'lmasa men nimaga menga aytadi? Hokim aytdi. Nimaga aytadi shuni? Men boshqa savol. Nimaga beradi? Ay yasha. Avvalam aytganman, hokim aytgan haqiqat. Hokim shunga degan. Otabek qo'ymayapti menga degan. Ha? Qo'ymayapti. Hokim aytgan sizga. To'g'ri? Hokim aytdi. Lekin faqat men o'rtasida bitta narsa, men masalan, bunga ham Otabek Sattoriyga ma'lum yo'q, boshqa yo'q. Men tadbirkorman. Yaxshi, davoiz talabini ayting. Davo talabini ayting. Kelishuv bitimidagi pulni to'lab beradi hokimiyat.
Kelishuv bitimida yaq qolmasa yuridik yaxshi shaqolatga savol beryapsiz. Marhamat, javob talabingizni ayting. Javob shu, agar xohlasangiz pulni qaytarib beraman. Uyni qaytarib bersin. Endi bor. Endi qaytarib bersin. Ha? Otni qaytarib bersinmi? Yo'q, otalik sattorim nomida ku. Uyni otalik sattorim nomida. Yaxshi, bu yerda bo'lsa yo'q, qaytarib bersin. Men uyni birinchi yildan yo'q solingda. Sattorim uyni olyapti, qonuniy qilib. Tushunyapsizmi? Sizga hokim ruxsat berdi. Hokimni iltimosini qilib qilyapsiz. Ko'chayev, bu narsani tushunmadim ularga, men tushunmayapman. Siz hozir shartnomaga davom qilmaysiz, haqiqiy davom. To'lab beraman deng. Sud hayoti o'z tashabbusi bilan alohida xonaga, dastlab xonaga chiqadi. Sud hayoti qurdi. Viloyat prokuraturasi prokurorining 3-chi moddalar tartibida guvohlar Qudaymqulova Bozorgul Asadovna, Salim Fatma Baxtiyorovich, Qudaymberdi Isroil Bo'riyevich tegishli tartibda sud massi vaqti va joyi haqida xabar berilgan bo'lsa-da, ma'lum sabablarga ko'ra sudga ishtirok etmayotganligini sabablar Jinoyat protsessual kodeksi 261-chi, 264-chi moddalar tartibida guvohlarni sud massiga, ya'ni jinoyat ishlari bo'yicha Muzrabot tuman sudiga ishtirok etishini ta'minlash maqsadida majburiy tartibda keltirish haqida ajrim qiladi. Hamda tanaffusni e'lon qilamiz. 2021 yil 19 aprel kuni soat 10:00 kadar sunmasiga tanaffus sunmasi umumiy tartibda davom etadi. Rahmat va Borisga shukr. Hamma sharoitlar yaratib berib, kelmagan guvohlar ham majburiy tartibda keltirish to'g'risida ajrim chiqardi va biz bundan nihoyatda mamnunmiz. Demak, xolis ketyapti. Mana endi ishonch hosil qilyapmiz. Baraka topsin hozir.